Oldingmi? Yo, hozir uxladilar. Olib chiqaman. Ha, bo'la qol. Umrim. Oldingmi? Давай, давай, давай. Ey, Ha. olib chiqishga olib chiqdik. Aman haydash bilmayman. Men bilaman-u. Ba. Ketdik. Gulnur xola qizimi? Ha, o'sha. Yur, yur, hayda, hayda. Yur. Gapim bor. Mana. Nima qildi? Loy qildi. Bolalar. Yiqitib turar erta gulim so'ldi. Oyijonim azob sizga bo'ldi. Bu olifda kim edi? Ish qilib mashinaga hech nima qilmadim. Tinchlikmi bolalar? Bu olifda kim edi? Ish qilib mashinaga hech nima qilmadim. Tinchlikmi bolalar? Sandan so'rash kerak. Urganingda nima bo'lardi? Yo'q bolalar, men bu yerga mehmon kelganman. Birinchi kundan urish niyatim yo'q. Mandan o'tgan bo'lsa uzr. Uzr? Odamni ham sharmanda qilding, Suyun. Endi kim edi bu otasini o'g'li? Bilmayman. Kimnidir toshkentlik qarindosh bo'lsa kerak-da. Moshinga hech nima qilmadimi? Alo. Ha, aka. Ko'chada edim. Nima? Vazelin so'rayapti. Vasiliy? Alo. Ha, hozir olib boraman aka. Botir. Vazelin olib keldingmi? Ha? Uchli tuflimni olib chiq. Nimaga aka? To'yim bor. Muncha ko'p savol berding, bor. Ha, to'yingiz bormi? Hozir. Mashinani haydamadingmi? Mashinani haydamadingmi? Yo'q, ey aka. Haydash bilmayman. Bo'pti. Men ketdim. Yaxshiyam teskari qo'yganim bilmadilar. Alo. Ha, Noziy qaydasan? Do'kon ketayotgandim, uyda shakar qolmagan ekan. Ha, unda ko'rishaylik. Yo'q, ko'rib qolishadi. Ya, ko'rishamiz. Hozir boraman. Hozir. Yes. Ha, yaxshi qiz. Bu yerda yaqin atrofda magazin bormi? Magazin shu mahallani boshida. Qochib tur. Tush gaplashib olamiz. Qishloqqa keldim, xohlagan qizimga gapira olaman deb o'ylayapsan. Magazin so'rab bo'lmaydimi? Rostdan magazin so'radimi? Ha. Xafa bo'lmaysan, noto'g'ri tushunibman. Yes. E, adangga yetmaysanmi ishqilib? Yosh bola ko'rolmanglar. Ayanggachi? Yo'q, yetmayman. Buvinggachi? Qilsa suyun. Qayerdan paydo bo'lib qolding o'zi san? Ha, ketayotgandim o'zi. Bir payt urushayotgan ekansizlar. Ha, san kalta yozsanmi debman. Xafa bo'lmaysan, mehmon bizdan o'tdi. Ha, mayli. Mehmon demanglar, ismimni aytib chaqiraveringlar. Isming nima? Ismim Shohrux. Maniki Botir. Maniki Suyundiq. Nima? Suyundiq, suyun, qattiq ne, suyun. Ha, Suyun. Bo'ldi, yaxshi. Yaxshi. Qishlog'inglar yaxshi ekan, go'zal ekan. Alo. Alo, nima bo'ldi? O'ziga keldimi? Tushunmadim senga nima? Alo. Alo, nima bo'ldi? O'ziga keldimi? Tushunmadim senga nima? Voy, shunchaki so'radim, nimaga jahl qilasiz? Вообще ishing bo'lmasin u bilan, tushundingmi? Voy, xo'p. Bilan boramiz, kechgan joyga ketamiz betiga. Ye, toy bolaga yotdi-yu. Ha, qalaysan? Yaxshi, rahmat. Qayerdan kelding? Toshkentdan? Poytaxtdanmi? Ha, qurumisan? Tushunmadim. Qurumisan deyapman. Ha, bolalar. Ha, Shuhrat, tinchlikmi? Nimaga? Ha, nima qilyapsizlar endi? Tanishyapmiz. Ha, sani tanishing bilaman, Shuhrat. Ha, qo'yaver, yaxshi bola ekan, suhbatini oldik. Ha, yo'g'i? Ha, yaxshi bola. Ha, gap yo'q. Tanishganimdan xursandman. Bo'pti, Shuhrat, gaplashamiz. Ha, buni yo'qotman uni. Ha, ozonmiz sekin-sekin. Rozi, Nimaga keldingiz? mandan xafamisan? Yo'q, xafa bo'lmadim. San ham to'g'ri tushunding, Nozi. Senga qaragan 100 ta bolaga qarshi chiqa olmayman. Lekin sen qaragan bitta bolaga qarshi chiqa olmayman-da. Qayerdan oldingiz bu gapni? Instagramdagi reelsdan. Sevasan mani? Yo'q. Shunchadan beri gaplashamiz, bir marta ayta qol. Boring, hozir oyim kelib qoladilar. Qo'rqmayman o'sha onangdan ham, tushundingmi? Shu qimmatga tushdimmi deyman-da. Nimaga? 38 mingga oldim shuni. Ay, 40 ming bersang ipini ham qo'shib berardi. Ha, zibach qo'ydim-da. Tizimsizlar. Ha, namuncha? Sog'lig'ing yaxshi. Jo'ra yordaming kerakda menga. Bo'ldi, kimni urish kerak? Nima problema? Shu qimmatga tushdimmi deyman-da. Nimaga? 38 mingga oldim shuni. Ay, 40 ming bersang ipini ham qo'shib berardi. Ha, zibach qo'ydim-da. Tizimsizlar. Ha, namuncha? Sog'lig'ing yaxshi. Jo'ra yordaming kerakda menga. Bo'ldi, davay, kimni urish kerak? Urushma. ha. Faqat uraverasanmi? Ha. Ertaga Nozimani tug'ilgan kuni, shunga nimadir qilish kerak. Bo'ldi, shikolat berib yubor. Ya, o'tgan yili ham shikolat berdim. Undan oldingi yil ham shikolat berdim. Bir yangilik qilish kerak-da. Bo'ldi, unda yangi shikolat ber. Romantikni tabriklash kerak. Uh, bo'la. Qanday bo'ladi? Bitta ideya keldi. Xo'p, Necha puling bor? bor yiqqanim 18 ming. Qaydan olding uncha pul? O'g'irladingmi? Yo'q, yig'dim. Ehe. Ha, bo'pti. Senga 200 ming berib turaman. Oma, kredit harom, oma. Voy, shundoqligicha berib turaman 200 ming. Puling bo'lganda berasan. Halol narsa ekan. Ha, berar ekan. Xo'p, nima qilamiz? Plan qilamiz. Ketik bilan qilamiz. Zo'r qilaylik bir tabriklar. To'xta. Кетпе гүлім, кешір менің қиялымды. Кешір, сенсіз өмір сүрмес жүрегімді. Assalomu alaykum. Nima berasizlar? Qo'shiq bormi? Qo'shiq bo'lsa zo'r bo'lardi. Oshiq ota-ona haqidami? Yo'q, sevgi haqida. G'appor, sevgi haqida, ha. G'alatiroq ekan. Et qo'shib. Do'lanimi? Voy, sevgi haqida. Salom sevgim g'unchasi, ko'nglim erkasi, yuragim nolasi. Senla birga bo'lsam qalbim malikasi. Kel seni baxtli qilarman o'zim. Azizam, ko'zing kulsin, nurlarga to'lsin hamisha, sevgilim. Bir umr yoningda bo'layin men o'zim, seni baxtiyor ko'rsin ko'zim. Voy, rosa kech bo'lib ketdi, oyim urishadilar. Shoshma. Nima? Balki bugun aytarsan. Nimani? Sevishingni-da. Aytmayman. Hammasi uchun rahmat. Tug'ilgan kuning bilan. Yana to'rtta skripka yetishmadi. Zo'r chiqardi. Qo'ya qolgin endi. Ha, ular qo'ysang to'y bo'lib ketardi-yu. Yo'llaring. Кетпе, гүлім, кешір мені. Zo'r bo'ldi o'zi. Ha, вообще bomba bo'ldi. Qishloqda hali hech kim bunaqasi qilmagan. Ha. Rahmat senga. Ha, mayli, mayli. Senga ham rahmat. Yana to'rtta skripka yetishmadi. Ha, endi qo'ya qolgin. Ularni qo'ysang to'y bo'lib ketardi-yu вообще. Yo'llaring. Uyi bo'shatib qo'y deganmidim? Bir kun muhlat tanlaga. Uyi bo'shatsang, bo'shat. Hech qayerga ketmayman. Voy, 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 voy! Bu tilini bermaydi, bu tilini bermaydi. Ey, bir kun muhlat tanlaga. Bo'shatsang, bo'shat. Bo'lmasa, hamma narsani olib chiqib, ko'chaga uloqtiraman. Bildilaringmi? Sola solku, ha? Qaramasdan o'tib ketamiz, yurlaring. Bu mani rahmatli o'g'limni uyi. Oshiq yigit. Bo'pti. Charchama. Bo'pti. Bo'pti. San Nozimaga bitta telefon qilib qo'y. Uyda nimadir problema bo'lgan. O'zim ham shuni o'ylayotgandim. Ha, bo'pti. Telefon qilib qo'y. Charchama. Alo. Alo. Tinchlikmi? Uyning oldida janjal bo'lyapti. Buvim bizani uydan haydab chiqaryaptilar. Nimaga? Nimaga haydab chiqaradi? Xullas, dadam o'lganlaridan keyin buvim uyi urush qilib tortib olmoqchilar. Lekin dadam o'lishlaridan oldin vasiyat qilib, uy oilamga qolsin deganlar. Buni buvim bekityaptilar. Dadangni vasiyati aniq bormi? Ha, bor. Chunki dadam o'lishlarini oldindan bilganlar. Buvimni xarakterlarini bilib, shu vasiyatni yozganlar. Ha, tushunarli. Hammasi yaxshi bo'ladi hali. Hammasi zo'r bo'ladi. O'zingni unaqa qiynamagin. Yaxshi bo'larmikan? Buvim bizani tinch qo'ymaydilar. Ertaga chiqmasalaring, narsalaringni ko'chaga otaman dedilar. Menga ishon, hammasi zo'r bo'ladi. Hozir siqilmasdan o'zingni bosib uxlagin. Xo'p, mayli, yaxshi dam oling. Bo'pti, sanam. Shu yetmayotgandi. Bir gap bo'lar. Ha, oshiq yigit. Nima gap? Muammo bor, Suyun. Ha, bu yangilik emas u.